Xalqaro an'anaviy karate federatsiyasining joriy yil yozida bir qator musobaqalari bor. Bu kabi nufuzli turnirlarda O'zbekiston terma jamoasi a'zolari ham ishtirok etib kelyapti. Poytaxtimizda terma jamoa o'zagini shakllantirish maqsadida navbatdagi turnir tashkil etildi. Xalqaro an'anaviy karate ushbu yakka kurash sport turi orasida eng yosh yo'nalishlardan biri sanaladi. Shunga qaramay, an'anaviy karate bilan shug'ullanayotganlar soni jahonda ham, mamlakatimizda ham ko'pchilikni tashkil etadi. An'anaviy karatechilarimiz esa xalqaro musobaqalar, jahon va Osiyo chempionatlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib kelyapti. Poytaxtimizda karatening mazkur yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston chempionati boshlandi. Respublika miqyosidagi kattalar o'rtasidagi an'anaviy karate bo'yicha tanlovni g'oliblari terma jamoa a'zolari bo'lishadi. Mana ko'rinib turibdiki, biz barcha hududlardagi shu karate seksiyalarida qatnashayotganlar sportchilarimiz juda ham yaxshilab tayyorlangan. Bu tayyorlanishi mana shunday bo'ldiki, o'tgan yili pandemiya orqali bir qancha shunaqa tanlovlar, musobaqalar hammasi chegaralanib qoldi. Shuning orqasidan sportchilarimizga ham ozroq haligi qiyinchilik bo'lib qoldiki, chunki mana shunday katta o'yinlarga hali qatnashmadik. Mana bu yil shu pandemiya bo'lishiga qaramasdan bizi sportchilarimiz juda ham yaxshi deb tayyorlanishibdi. Musobaqaning ilk kunida ishtirokchilar yakka va jamoaviy kata bahslarida qatnashdi. Har bir ishtirokchi o'z chiqishlaridan tashqari ochkolarini raqib bilan teng kelib qolgan taqdirda yana bir mashqni namoyish etish kerak edi. Musobaqaning rasmiylari chempionatni tashkil etishda faollik ko'rsatgan bir qator mutaxassislarga esdalik sovg'alarini taqdim etdi. O'z navbatida sportchilar miks dasturida va chempionat referilar guruhi ham ko'rgazmali chiqishlarini namoyish etdi. Chempionatning final bahslari 16 may kuni bo'lib o'tadi. Ishtirokchilar ko'rgazmali chiqishlar bo'yicha yakuniy bahslar va final janglarini musobaqaning ikkinchi kunida o'tkazadi.